Alaykum, hurmatli hamqishloqlar, hurmatli jamoa. Mana bugun Qo'shaloq bayram arafasida turibmiz. Ulug' ayyom kunlarida, Ramazon oyida, mag'firat kunlarida hammamiz qishlog'imiz ahli, mana do'sti birodarlar, o'g'illarimiz, farzandlarimiz, singillarimiz, yor birodarlarimiz, hammamiz uchun quvonchli kun bo'ldi. Mana shu Open buyurishda biz g'alaba qozondik. Mana shu g'alabamiz hamisha bardavom bo'lsin. Alloh taolo hamisha prezidentimizni umrlarini uzoq qilsin. Mana shu kishini sharofatidan sizni bizlarga g'ayrat va shijoat jo'shib, mana bugun g'alaba qozonib turibmiz. Hammalaringizni mana shu muborak g'alaba bilan muborakbod etamiz. G'alabamiz hamisha bardavom bo'lsin. Eshon bobojon, duo qiling. Mana Eshon bobojon. Endi bir duo qilamiz. Amin. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد وعلى محمد وسلم. اللهم احفظنا فياض من جميع البلايا والأمراض. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني ربي الرحمن الرحيم. يا ذو الجلال والإكرام. اللهم mana shu muborak oyda turibmiz. Muborak oyning muborak kechalarida duolar ijobat bo'ladigan kechalar turibmiz. Alloh taolo mana shu duo qiladigan duolarimizni ijobat aylagin. Mana shu elimizga, xalqimizga o'zingning rahmating ila, mag'firating ila mana shu muborak Ramazonning savoblarini bahramand qil. Mana shu Open byudjetda harakat qilgan hamma hoji bolalarimiz bor, eshon bolalarimiz bor. Mana shu yigitlarimiz, ukalarimiz, aka ukalarimiz, ehson qiluvchi Rossiyada bormi, qishloqda bormi, hamma ehson qiluvchi savob besha insonlarimiz, Alloh taolo hammalarini, Alloh taolo xonaga, xonadoniga tinchlik, xotirjamlik bersin. Ishlariga, kasblar rivoj bersin. Safarda yurganlarni Alloh taolo safarlarini bexatar qilsin. Mana shu bu yilgi yangi muborak oylar, mana kelayotgan yillarda Alloh taolo hammamizni omadimizni bersin. Omad va yaxshi yillarni bo'lishini Alloh nasib etsin. Allohumma atina mawladan salihan va rizqan wasi'an man nafi'a. Allohumma robbana hab lana min azwajina va zurriyatina qurratal muttaqina imama va sallallohu ta'ala ala Muhammad va alihi va sahbihi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allohu akbar. Rahmat hammalarga. Mana bu.